Assalomu alaykum aziz o'quvchilar. Geografiya darsini boshlaymiz. Ekran qarshisiga qulayroq joylashib oling. Geografiya darslik daftaringiz bilan birga o'quv atlasini ham tayyorlashni unutmang. Chunki bugungi mavzuni o'rganish uchun o'quv atlasidagi xaritalar sizga yordam beradi. Yangi mavzu nomini daftaringizga yozib qo'ying. Bugungi mavzu geografik koordinatalar. Avvalgi darsimizda geografik xaritalar mavzusini o'rgangan edingiz. Bu mavzuni qanday o'zlashtirganingizni berilgan topshiriqlar orqali tekshirib olsak. Avvalgi mavzu oxirida quyidagi jadval berilgan edi va siz bu jadvaldagi jumlalarning qaysi biri to'g'ri, qaysi biri noto'g'riligini tekshirib, ha yoki yo'q ustuniga belgi qo'yishingiz kerak edi. Bu topshiriqni qanday bajarganingizni to'g'ri javob orqali tekshirib olsak, birinchi jumlani o'qiyman. Globusda janubiy qutb doim yuqori tomonda, shimoliy qutb esa past tomonda ko'rsatiladi. Aziz o'quvchilar, albatta bu jumla noto'g'ri. Siz ham yo'q deb javob bergan bo'lishingiz kerak. Chunki har doim yuqori tomonda shimoliy qutb, past tomonda janubiy qutb bo'ladi. Ikkinchi jumla. Tabiiy geografik xaritalarga relyef xaritasi, tuproqlar xaritasini misol qilish mumkin. Bunga albatta ha deb javob bergan bo'lishingiz kerak. Uchinchi jumlada ham mavzuli xaritalarda ma'lum mavzuga oid geografik narsa va hodisalar tasvirlangan bo'ladi. Bu ham juda to'g'ri, chunki bu xaritalar aynan biron bir mavzuga mo'ljallangan bo'ladi. To'rtinchi jumlani o'qiyman. Xaritalarda turli obyekt va hodisalarning harakati, siljishi nuqtalar bilan tasvirlanadi. Bu albatta noto'g'ri jumla, chunki harakat va siljishlar strelkalar yordamida berilishini siz avvalgi darsda o'rgangan edingiz. Va 5-jumlada xaritalarda turli predmet va hodisalarni tasvirlash uchun xaritaning o'ziga xos tili hisoblangan konturlardan foydalaniladi. Bu albatta noto'g'ri jumla, chunki konturlardan emas, shartli belgilardan foydalaniladi. Endi quyidagi 3 ta xaritaga ular qaysi xaritalarga tegishli ekanligini topishingiz kerak. Ya'ni tabiiy xaritalar, siyosiy xaritalar hamda iqtisodiy-ijtimoiy xaritalar nomlari berilgan. Quyidagi harflar ostida 3 ta xarita berilgan. Siz demak mosini toping. Tabiiy xaritalarga qaysi harf ostidagi xarita to'g'ri keladi? Siyosiy xaritalarga va iqtisodiy-ijtimoiy xaritalarga. Tayyor bo'lsangiz, javobingizni tekshirib ko'ring. B harfi ostidagi O'zbekistonning tabiiy xaritasi 1 raqamiga, dunyoning siyosiy xaritasi S harfi 2-siyosiy xaritalarga va mana bu iqtisodiy xarita esa 3-xaritaga mos kelishini to'g'ri topgansiz deb o'ylayman. Avvalgi darsimizda xaritalardagi balandliklar va chuqurliklar shkalasini ham o'rgangan edingiz. Xo'sh, tabiiy xaritadagi pasttekislik, qirlar va baland yerlar qanday rang bilan tasvirlanadi? Demak, bu topshiriqda ham mos javoblarni birlashtirishingiz kerak. Bajargan bo'lsangiz, javobingizni tekshirib ko'ring. Albatta pasttekisliklar yashil rangda, qirlar sariq rangda va 500 metrdan baland bo'lgan joylar, tog'lar jigar rang bilan bo'yalishini darhol topdingiz deb o'ylayman. Demak, o'tilgan mavzuni takrorlab olgan bo'lsangiz, yangi mavzuni o'rganishni boshlaymiz. Bugungi mavzu mobaynida siz daraja to'ri, geografik kenglik, geografik uzunlik haqidagi ma'lumotlarga ega bo'lasiz. Hamda yer yuzasidagi har bir nuqtaning geografik koordinatasi qanday aniqlanishini bilib olasiz. Aziz o'quvchilar, tasavvur qiling, siz Tinch okeanida suzib ketayotgan kema kapitanisiz. Birdan kuchli dovul boshlandi. Siz quruqlikka qo'lingizdagi ratsiya orqali yordam so'rab xabar berdingiz. Sizga tezroq yordam yetib kelishi uchun siz Tinch okeanning aynan qaysi joyida ekanligingizni xabar berishingiz kerak. Chunki bilasizki, Tinch okeani juda ham katta.
Agar siz biror do'stingizga xat yozmoqchi bo'lsangiz, bu xat tezroq uning qo'lida bo'lishi uchun albatta do'stingizning manzilini to'liq ko'rsatishingiz kerak. Demak, yer yuzasidagi har bir nuqtaning ham aniq manzili bor. Yer yuzasidagi biror joyni, uning o'rnini xarita yoki globusda qanday aniqlash mumkin? Ko'z oldingizga shaxmat yoki shashka taxtasini keltiring. Siz ko'rib turganingizdek, bu taxtada har bir shaxmat donasining o'z o'rni bor. U raqamlar hamda harflar bilan belgilab qo'yiladi va ularning joyini osongina aniqlash mumkin. Geografik xarita va globusda ham katakchalar berilgan. Bu katakchalar parallel hamda meridianlardir. Yodingizdami? Parallellar ekvatorga parallel qilib o'tkazilgan aylana chiziqlar edi. Meridianlar esa shimoliy va janubiy qutbni tutashtirib turuvchi chiziqlardir. Parallel va meridianlar o'zaro kesishib, daraja to'rini hosil qiladi. Daraja to'ri yordamida yer yuzasidagi har bir shahar, tog' cho'qqisi, daryoning boshlanadigan va quyiladigan joylarini, okean va dengizlardagi orollar o'rnini aniqlash oson. Globus va xaritalardagi parallel chiziqlar geografik kenglikni bildiradi. Demak, geografik kenglik parallel chiziqlar yordamida aniqlanadi. Geografik kenglik deb ekvatordan berilgan nuqtagacha bo'lgan meridian yoyining daraja hisobidagi kattaligiga aytiladi. Ekvator chizig'i 0 daraja kenglik deb qabul qilingan va barcha kengliklar ekvatordan boshlab o'lchanadi. Qutblar kengligi esa 90 daraja deb olingan. Globus yoki xaritalardagi istalgan nuqtaning geografik kengligini aniqlash uchun uning qaysi parallelda joylashganligini topish kerak. Bitta parallelda joylashgan barcha nuqtalarning geografik kengligi bir xil bo'ladi. Endi shaharlarning geografik kengligini aniqlab ko'ramiz. Masalan, Toshkent shahri 40 va 50 parallellar oralig'ida joylashgan. Aniqrog'i 41 daraja parallelda. Agar ekvatordan bu nuqta shimolda joylashgan bo'lsa, bu nuqtaning kengligi shimoliy kenglik deb nomlanadi. Agar ekvatordan janubda joylashgan bo'lsa, janubiy kenglik deb nomlanadi. Masalan, Qohira shahri 30 daraja parallelda, Kiyev shahri esa 50 daraja parallelda, Sankt-Peterburg shahri esa 60 daraja parallelda turibdi. Bularning barchasi ekvatordan shimolda joylashganligi uchun bu shaharlarning kengligi shimoliy kenglik deb nomlanadi. Yer yuzasidagi biror bir nuqtaning aniq o'rnini bilish uchun geografik kenglikni bilishning o'zi kamlik qiladi. Chunki bitta parallelda bittagina nuqta emas, bir qancha nuqtalar joylashgan. Buning uchun bizga geografik uzunlik kerak bo'ladi. Geografik uzunlik deb bosh meridiandan berilgan nuqtagacha bo'lgan parallel yoyning daraja hisobidagi uzunligidir. Demak, barcha uzunliklar bosh meridiandan boshlab hisoblanadi. Yodingizda bo'lsa, avvalgi darslarimizda bosh meridian Buyuk Britaniyaning poytaxti London shahridagi Greenwich rasadxonasidan o'tganligini o'rgangan edingiz. Demak, mana shu meridiandan boshlab yer yuzasidagi barcha nuqtalarning geografik uzunligi aniqlanadi. Geografik uzunliklar 0 darajadan 180 darajagacha hisoblanadi. 0-meridiandan g'arb tomondagi nuqtalarning uzunligi g'arbiy uzunlik, sharq tomondagi nuqtalarning uzunligi esa sharqiy uzunlik deb nomlanadi. Geografik kengliklar globusda bosh meridian yoniga yozib qo'yilgan raqamlardan foydalanib o'lchanadi. Geografik uzunliklar esa ekvator chizig'ini ustiga yozib qo'yilgan darajalar yordamida belgilanadi. Siz bular orqali yer sharidagi xohlagan nuqtaning geografik kenglik va geografik uzunligini osongina topishingiz mumkin.
Geografik xaritalarda esa geografik kenglik darajalari xaritalarning chap yoki o'ng tomonlariga yozib qo'yiladi. Geografik uzunliklar esa xaritaning yuqori yoki pastki qismlariga yozib qo'yiladi. Yer yuzasidagi har bir nuqtaning kenglik va uzunligi geografik koordinata deb nomlanadi. Masalan, Toshkent shahrining geografik koordinatasi qanday yoziladi? Demak, Toshkent shahri 41-daraja shimoliy kenglik va 69-daraja sharqiy uzunlikda joylashgan. Uni qisqartirib, quyidagi tartibda yozish mumkin. Aziz o'quvchilar, har doim nuqtaning geografik koordinatasini yozganda avval kenglik yozilishini unutmang. Hozirgi kunda geografik koordinatalar Yerning sun'iy yo'ldoshlari yordamida ham ishlovchi asboblar bilan, jumladan GPS navigatorlar yordamida ham aniqlanadi. O'zingiz ham undan foydalangan bo'lishingiz mumkin. Chunki GPS navigator yordamida xohlagan nuqtangizning qayerda joylashganligini osongina topish mumkin. Ana endi yuqorida o'rgangan bilimlaringiz asosida nuqtalarning geografik koordinatasini birgalikda aniqlaymiz. Siz ko'rib turgan Afrika materigining xarita sxemasida 4 ta harf berilgan: A, B, S va D harflari. Ularning geografik koordinatalari qanday aniqlanishiga diqqat qiling. Demak, A nuqtaning geografik koordinatasini aniqlash uchun avval uni qaysi parallelda joylashganligini aniqlaymiz. Demak, 20-daraja. 20-daraja shimoliymi yoki janubiymi? Ekvatordan shimolda joylashganligi uchun bu nuqtaning geografik kengligi shimoliy kenglik deb yoziladi. Endi uzunligini aniqlaymiz. 0 daraja va 20-daraja meridianlar orasida joylashgan. Deyarli o'rtasida joylashganligi uchun 10-daraja deb olamiz. Xo'sh, g'arbiy uzunlikmi yoki sharqiy uzunlikmi? 0, ya'ni bosh meridiandan sharqda joylashganligi uchun bu nuqtaning geografik uzunligi sharqiy uzunlik. Demak, siz ko'rib turgan 20-daraja shimoliy kenglik va 10-daraja sharqiy uzunlik bu A nuqtaning geografik koordinatasi. Xuddi shu tariqa B nuqtaning ham, demak 0 va 20 parallellar orasida joylashgani uchun 10-daraja shimoliy kenglik 20-daraja sharqiy uzunlikka teng. S nuqtaning geografik koordinatasi esa 10-daraja janubiy kenglik, chunki bu nuqta ekvator chizig'idan janubda joylashgan. 20-daraja meridianda joylashgani uchun 20-daraja sharqiy uzunlik deyiladi. Va D nuqtaning geografik koordinatasi 20-daraja janubiy kenglik hamda 10-daraja sharqiy uzunlikka teng. Xo'sh, agar nuqtalar turli xil joylarda joylashgan bo'lsa-chi, ya'ni 4 ta yarim sharda, ularning geografik kenglik va uzunliklarini qanday aniqlaymiz? Demak, A nuqtaning geografik kengligi 40-daraja shimoliy kenglik, chunki u 40-daraja parallelda turibdi va ekvatordan shimolda joylashgan. Va meridian esa 100-daraja. Nima uchun g'arbiy uzunlik? Chunki bosh meridiandan g'arbda joylashgan. B nuqtaning geografik koordinatasi esa 40-daraja janubiy kenglik va 70-daraja g'arbiy uzunlikka teng. S nuqtaning geografik koordinatasini aniqlaymiz. 30-daraja shimoliy kenglik va 90-daraja sharqiy uzunlikka teng. D nuqta esa sharqiy hamda janubiy yarimsharda joylashgan. Shuning uchun uning kengligi 30-daraja janubiy kenglik va 140-daraja sharqiy uzunlik. Aziz o'quvchilar, siz agar xarita yordamida biror shaharning geografik koordinatasini aniqlayotganingizda ekvator hamda bosh meridianlar berilmagan bo'lsa, siz raqamlarning qaysi tomonga oshib borayotganiga qarab, uning qaysi yarimsharda joylashganini osongina aniqlashingiz mumkin. Demak, agar yuqoriga qarab raqamlar oshib borayotgan bo'lsa, bu shimoliy yarimshar. Pastga qarab, quyiga qarab raqamlar oshib borayotgan bo'lsa, bu janubiy yarimshar. Bosh meridiandan sharq tomondagi meridianlar raqami o'ng tomonga ortib boradi. G'arbiy yarimshardagi raqamlar esa aksincha chap tomonga ortib boradi. Ular orqali siz bu nuqtalar qaysi yarimsharda joylashganligini bilishingiz mumkin.
Demak, aziz o'quvchilar, bugun siz bilan geografik koordinatalar mavzusini o'rgandik. Har bir nuqtaning geografik kengligi va geografik uzunligi bu nuqtaning geografik koordinatasi deb nomlanishi. Kengliklar shimoliy va janubiy kengliklarga bo'linishi, uzunliklar esa g'arbiy va sharqiy uzunliklarga bo'linishini bilib oldingiz. Va geografik kenglik va uzunliklar raqamlar orqali ifodalanishi, ular qayerlarga joylashtirilishini o'rgandingiz va bu raqamlar orqali har bir nuqtaning geografik koordinatasini osongina topasiz deb o'ylayman. Endi esa mustaqil bajarish uchun topshiriqlarni yozib oling. Darslikning 38 va 40 sahifasidagi 11 mavzu geografik koordinatalar mavzusini diqqat bilan yana bir bor o'qib chiqing va mavzu oxiridagi 40 sahifadagi savollarga javob yozing. Hamda o'quv atlasingizdagi yarim sharlar tabiiy xaritasidan har 4 tala yarim sharda, ya'ni shimoliy, janubiy, g'arbiy va sharqiy yarim sharlarda joylashgan istalgan 4 ta shaharning geografik koordinatasini aniqlab daftaringizga yozib qo'ying. Shuning bilan bugungi mavzuni yakunlayman. Keyingi darslarda ko'rishguncha xayr, salomat bo'ling.